Bu o'ta sho'x va qiziquvchan bolakay 1983-yil 17-avgustda Andijon viloyatida tug'ilgan. Padar buzurg'vori savdo bilan shug'ullanganligi bois farzand ham ota kasbiga mehr qo'yadi. Otasi bunga qarshilik ko'rsatmaydi, lekin biror bir hunarga ega bo'lish uchun farzandini har yozgi ta'tilda hunarmandlarga shogird qilib qo'yar edi. 2000-yil maktabni tamomlab, oila biznesini yanada rivojlantirish maqsadida Farg'ona shahrida joylashgan xalqaro biznes maktabiga o'qishga kiradi. Biznes g'oyalari og'ushida yurgan bu yigit 2007-yilda ilk bor Xitoy Xalq Respublikasiga avtoshinalar xarid qilish uchun yo'l oladi. Xitoy safari uning dunyo qarashini, biznes g'oyalarini tubdan o'zgartirib yuboradi. Uddaburon tadbirkor Xitoy bozorini tahlil qilib, u yerda do'stlar orttirib, oila biznesdan tashqari mustaqil ravishda o'zbek madaniyatini xorijda targ'ibot qilib, milliy hunarmandlarimizning ishlarini Xitoy bozoriga olib chiqishga ahd qiladi. Va ko'p vaqt o'tmay, 2011-yil Xitoyning Urumchi shahrida O'zbegim milliy do'konini ochishga muvaffaq bo'ladi. Hozirgi kunda yosh tadbirkor xalqaro yarmarka va ko'rgazmalarning faol ishtirokchisi bo'lib, milliy madaniyatimiz O'zbek hunarmandlarining ishlarini xorijda targ'ibot qilib kelmoqda. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni yosh tadbirkor Zafar Akbarov. Zafar bek, kichik biznes va xususiy tadbirkorlik insonga erkinlik bilan birgalikda juda katta mas'uliyat yuklaydi, chunki tadbirkorlik va tavakkallik doim yonma-yon yuradi, to'g'rimi? To'g'ri. Siz o'zbek madaniyatini xorijda targ'ibot qilib, o'zbek milliy matolarimizni Xitoy bozoriga olib chiqasiz. Bunday g'oya qanday paydo bo'ldi va Xitoy aholisining milliy matolarimizga bo'lgan qiziqishini qanday payqagansiz? Men avvalambor u yerga 2007-yilda borganman. Meni dadamlar savdogar bo'lgan. Shu dadamlardan tijorat qilardim men ham. Hozir ham bor u tijoratimiz. Xitoyga borib kelib yurish jarayonida u yerda Xitoy do'stlar orttirdim o'zimga. Ular meni mehmon qilishdi. Men keyingi mehmon qilish jarayonida bir o'zim bilan sovg'a keltiray degan maqsadda Buxoroda o'zimizning hunarmandlar ishlagan zartondan birini olib bordim keyingi safar. Shunda u Xitoy do'stimga sovg'a qildim. Senga sovg'a, meni yurtimda ishlangan narsa manovi. Shogunda deb, shogunda degani qo'l ishi degan ma'noni bildiradi. Qo'l ishi deb unga tushuntirib berdim. U ko'rib hayron qoldi u tonni. Oldin ko'rmagan ekan unaqa tonni. Qolgan Xitoy do'stlariga maqtandi Zafar menga tonni olib ketdi sovg'a qilib. Deganda hammasi hayron qoldi. Shogunda shubadi. Ha, u qo'l ishimi? Ha, qo'l ishi deb hammasi ko'rib ashna qilgandan keyin shu yerda birinchi marta ichimda o'ylaganman shu narsani, o'zimizning milliy hunarmandlarni qo'l ishlarini Xitoy davlatida bir magazin qilib, o'zbek madaniyatini do'kon qilib, ochib faoliyatimni boshlasam bo'lgidek deb o'zimga maqsad qilib ichimda o'ylaganman bu narsani. Keyin siz aytgandek, haligi biz o'zbeklarda bir maqola bor, hali o'ychi o'yni o'ylab o'tirguncha tavakkalchi ishini bitkizibdi degan. Shu maqolga asosan men ham tavakkal qilib u yerda do'kon ochdim. Shuning bilan ularga asosan bizda qo'l ishi, qo'l hunarmandlarimiz ishlangan narsalarimiz bor, juda turi ko'p. Uni izlasangiz chiqaradi, uni oxiri yo'qdek. Hamma shaharlarni o'ziga yarasha alohidaligi bor. Samarqandda, Buxoro, Xorazm, Marg'ilon, Andijon, hamma joyda hunarmandlar bor. Shulardan birma-bir o'rganib, namunalarini olib, do'konimga qo'yib faoliyatini boshladim. Shubhasiz, matolarimiz juda go'zal, rang-barang, ko'zni quvontiradi. Lekin milliy matolarimizdan tikilgan liboslarni biz asosan bayram tadbirlarida kiyishga odatlanganmiz. Sababi bu matolar o'zlarining dastlabki ko'rinishlarini yo'qotmasliklari uchun ularni tez-tez yuvish tavsiya etilmaydi, to'g'rimi? To'g'ri. Boshda men shu bayram tadbirlariga moslab kiyganman. Keyin u narsani kundalikda kiyish uchun ham atlas matoni faqat o'zidan kiyim emas, balki boshqa matolarni aralashtirgan holatda yuvsa bo'ladigan matolarni bizni yuvsa bo'ladigan adreslarimiz ham bor. Xitoyliklar esa bizning atlas adreslarimizni asosan nima maqsadda xarid qilishadi? Boshida atlaslarimizni, adreslarimizni unchalik jamiyatga ko'rilmagan edi. Endi uni men ko'proq, yana ham ko'proq odamga ko'rsatishni bir loyihasini qilishim kerak edi. Shuning bilan shu Xitoy do'stlarimga aytdim, menda mana qanaqa narsalarim bor. Sizlarga sovg'a qilgan kiyimlardan tashqari bizning matolar bor.
uni jurnalistlar yoki bo'lmasa kino aktyorlari o'z premyeralarida kiysa bo'ladi. Bu o'ziga yarash alohidalik, boshqa joyda ko'rmaydi bu narsani. Sen shunaqa do'stlaring bo'lsa taklif qilgin meni narsamni degandim. U bir kino aktyorini taklif qildi. Shu qiz kelib haqiqatan yoqtirdi bizni matolarimizni gullari g'ayri tabiiy. Hali boshqa yerda uchratish qiyin. Bizni o'zimizni Marg'ilonda chiqadigan adreslarimizni gullarini. Keyin u qiz yoqtirib birini tanladi o'zini rangiga moslab. Tanlab oldida shu premyerasida bizni atlasni kiyib chiqdi. Kiyib chiqqandan keyin uni do'stlari, jurnalist do'stlari, diktor do'stlari kelib undan so'raydi, qayerdan olgansan deb so'raganda u qiz meni ko'rsatdi. Shu bilan birga boshqasi oldi. Birinchi bo'lib bizni atlaslarimiz Xitoyda ekran yuzini ko'rgan. Shuningdan keyin Xitoy xalqi ko'rgandan keyin butun Xitoy taniydi desek ham bo'ladi o'zbek adresini. Shinjanda, Urumchida Uyg'urlar ko'proq yashaydi u yerda. Shu yerlardagi jurnalistlar ham, radio ishlaydiganlar ham, kino aktrisalari ham hali Mashrab degan dasturi bor ularda. Konsert qo'yib qiladigan milliy cholg'u asboblarini cholib. Shularni olib boruvchi qizlari ham bizning matolardan foydalanadi. Menimcha dunyoda atlasdek chiroyli, atlasdek yorishimli, atlasdek o'zgacha rang bo'lmasligi mumkin. Shaxsan o'zim turmushimda mayli ekran hayotimni bo'lsin va yoki sahnalarda so'riladi bo'lsin, mening eng oldin tanishim shu o'zbegim atlasri. Chunki o'zbegim atlasri mayli shakl jihatdan bo'lsin va yoki sifat jihatdan bo'lsin, eng to'yin yorishimli ham sifat ham rohat. Shuning uchun men o'ylayman, shu Zafarkomning atlaslarining, ya'ni shu o'zbegim atlaslarining Shinjon qila emas, balki shu butun dunyoga tunilishini, butun dunyodagi xonim-qizlarning eng oldingi tanlishi bo'lib qolishini umid qilaman. Bugungi kunda atlas, adras, beqasamlarni butun dunyo tan olyapti. Xorij dizaynerlari esa o'z kolleksiyalarida bizning matolarimizdan juda mohirona foydalanishmoqda. Qiziq, Xitoy dizaynerlari esa sizning do'koningizga kelib turishadimi? Kelib turadi albatta. 2013-yil birinchi marta bir Xitoy dizayneri kelgan. Shu meni matolarimni ko'rib, g'ayri tabiiyligini ko'rib, ular dizaynerlarni asosan qiladigan ishi yoki uslubi, ularning uslubi hech kim qilmagan, hech kim yaratmagan narsani o'z ko'rgazmasida namoyon qilish. 2013-yildan matolarning turini ko'paytirishni boshlaganman. Shu chog'da shu bir dizayn kelib, meni matolarimni xarid qilib, mendan olgan matolarni ko'rgazmasini qilgan, tikib namoyishi bo'lgan atlas matolar. Pekinda bo'lgan. O'zini namoyishini, namoyish bo'lgan, shu o'zining kolleksiyasini qilgan. Kichik bolalar uchun ham tikkan unda, ayollar uchun ham, erkaklar uchun ham bizning adreslarni tikib namoyon qilgan. Muvaffaqiyatli chiqqan kolleksiyasi. Qandaydir shov-shuv gaplar tarqalgan. Ha, shov-shuv gaplar tarqalgan albatta, chunki menga kelishadi. Haligi biz ko'rgan atlas shu ekanda, mayda sotar ekanda, o'zbek atlasi ekanda deb kelishadi. Men keyin ha, shu metri qancha, mancha pul desam, voy, biz qimmatga oldik-ku deydi. Haligi material bahosi bilan u dizayn loyihalar tikkan narsani bahosi ancha farq qiladi. Men shunda bilganman, u ancha muvaffaqiyatga erishganini. Hozirgi kunda ko'p dizaynerlarimiz, zavod fabrikalar bor, kelib ishlashadi ular biz bilan birga matolarimizni olib, ular o'z mahsulotlarini orasiga qo'shib ishlatadi. Bir do'stim bor dizayner. U telefon qiladi bir kun oldin, ertaga ertalabda do'koningga kel deydi. Ha, bo'pti, xo'p, deyman. 6:30-7 da kelib olaman do'konga. U keladigan kuni, do'konda hech kim bo'lmasligi kerak u keladigan kuni. Matolarim juda ko'pligi uchun u qaraydida o'tiradida, uni oldida men ko'p gapirmayman. Ijod qilayotgan vaqtida albatta. Keyin bu deb turib, ranglarini tanlab beradi. Men shularni olib tushirib beraman-da, keyin do'koningga 1 metr 1 metr qilib gullarini ochib beraman ular uchun. Ularning o'zining albomi bor yonida yuradi qalami bilan. Ana shu matolarni
chizib chiqadi. Shu matoni olib qanday ko'ynak qilsam bo'ladi, qanday loha qilib tiksam bo'ladi deb turib chizadi. Bizda maqolimiz bor-ku. Shunda haligi 7 o'lchab 1 kes degan maqol. U maqolni eshitardik. Bir narsani biz eshitamiz-ku, yurakdan his qilish qiyin juda ko'p narsani. Boshingizdan o'tkizsangiz, u narsani his qiladigansiz. Shunda shu maqolni esimga olganman shu dizaynerim kelgan paytda. Chunki keladida u chizadida o'zi yoqtirsa haligi namunani olaman deb belgi qo'yadi. Matoni qo'liga olishidan burun u dizaynerlarim rasmini chizib, keyin qo'liga oladi. Siz matolarni O'zbekistonda o'zingiz ishlab chiqarasizmi? Yo'q. Men u yerda sotadigan narsalarim ko'p. Hunarmandlarning narsalarini turi ko'p. Men har bitta sohani bittadan ishlab chiqarish qila olmayman. Birinchidan vaqtim ham yetmaydi, bu qilish qiyinroq bo'lgan narsa. Men olaman o'zimizning hunarmandlarimizdan, olaman do'stlarimiz bor bu yerda. Faqat mato bilan emas, men boshqa o'zimiz qo'l hunarmandlar, doppa, kashta, sumka, ton, Buxoroda zardozlik, shunga o'xshagan narsalarni ham olib turaman. Shuning uchun o'zbek hunarmandlar bilan ishlayman. Ularning mahsulotlarini dunyoga tanitib, chetga olib chiqib, eksport qilishga qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Aytish kerak, do'koningiz juda shinamgina ekan. Xaridorlar do'koningizda o'zlarini xuddi muzeyda yoki ko'rgazmada yurgandek his qilsalar ham ajoyib emas. Darvoqa, Xitoyda feng shui san'ati mavjud, yaxshi bilsangiz kerak. Unga ko'ra to'g'ri jihozlangan xonada energetika yaxshilanar ekan. Shu bilan birgalikda bu san'at mijozlarni ko'paytirishga ham xizmat qilishi mumkin ekan. Xaridorlarni ko'paytirish maqsadida bu uslubdan foydalanmaganmisiz? Men o'ylaganman, bu uslubni foydalanib, ha, qilishni kegimi o'rganib, qanday qilsam o'zimizga jalb qila olaman deb o'ylashganman boshida. Siz degan narsani men asta-sekin o'zimizning hunarmandlarning namunalarini olib do'konimga qo'ygan sarim u o'yga hojat qolmagan. Chunki bizning hunarmandlarimiz ishlagan, bizning madaniyatimiz ta'riflashga til ojiz. Buni ko'rgandan keyin ular meni do'konimi oldidan o'tgan, uni loyihasini ham do'konni tashqi ko'rinishini o'zim loyihalab qilganman. O'zbegim deb qo'yganman. O'zimiz adres matolarni ham ishlaganman yonlariga. U bozor bo'yi, Da bozor degan joyda joylashgan. Da bozor degani katta bozor degan ma'noni bildiradi. Shu yerda joylashgan. Shu bozor bo'yicha meni do'konim bitta desam mubolag'a bo'lmaydi. Chunki oldidan o'tib ketayotgan odamlar ham xarid qilmasa ham kirib tomosha qilib chiqishadi narsalarimni. G'ayri tabiiy. Bizni hunarmandlarimizga ko'z tegmasin, ishlagan narsalar juda ajoyib. Lekin feng shui san'atidan ham xabaringiz bo'lsa kerak, to'g'rimi? U qanchalik Xitoyda rivojlangan tadbirkorlar orasida? Feng shui san'ati u yerda rivojlangan, deyarli Xitoylarning har bir do'konda ko'rishingiz mumkin u narsalarni. Ularda o'zining odatlari bor. Qayiq shaklida tangalari bo'ladi, ularning pullari bo'ladi. Shunaqalarni qo'yib qo'yadi, keyin qurbaqa deylik. Qurbaqani tanga, oltin tanga tishlab turgan haykalchalari bor. Shularni qo'yib qo'yadi. Biz o'zimiz o'zbek bo'lgandan keyin do'konimning ismi ham o'zbegim bo'lgandan keyin o'zbegona bo'lsin. U do'konning ichidagi har bir narsa O'zbekistondan keltirilgan bo'lishi kerak. Shuning uchun men do'konimni faqat o'zimizning millicha uslubda o'zbegona buyumlarimizdan foydalangan holda yasaganman. Lekin isiriq bilan ko'zmunchoq bo'lishi aniq. Bor, isiriq ko'zmunchoq bor albatta. Mijozlar bilan qaysi tilda so'zlashasiz? Bu yerda Uyg'ur xalqi bor, asosan Xitoy xalqi bor. Xitoy xalqi kelganda Xitoycha so'zlashaman. Uyg'ur xalqi kelganda Uyg'urcha so'zlashaman. Xitoy tilini mustaqil ravishda o'rganganmisiz? Xitoy tilini o'zlashtirib olganman desam to'g'ri bo'ladi. 3 oy ta'lim olganman bir muallimdan. Xitoy tilini talaffuzini o'rganib olish uchun 3 oy o'rganganman. Qolganini amaliyotda o'rganib, hozir o'zimni mahsulotimni tanishtiraman, narxini aytaman. Manziliga yetkazib berish uslublari, muloqotini bemalol qila olaman. Til bilan birgalikda o'sha mamlakatning madaniyati, urf-odatlari, hattoki psixologiyasi ham inson ongiga singib boradi. Siz esa Xitoy xalqining qanday odatlarini hayot tarzingizga aylantirgansiz? Mehnat sevar ular. O'z kasbini yaxshi ko'radi. Erta turishadi. Men ham erta turaman. Do'konimiz 9da ochilsa, bozorimiz 9da ochilsa, men ungacha yovur piyoda ketaman. Piyoda ketamanda shu yo'limda bog'lari, parklari uchraydi. Parklarga kirsam shu 70-80-60 ga kirgan Xitoy qariyalari gimnastika ishlashadi ular.
muzikani qo'yib olib gimnastik. Haligi ertalab saharda haligilarni ko'rib ham bir xil zavqlanadi odam. Shu odatlarini o'zimga o'rnak sifatida o'rganib olganman. Xitoyliklarda falsafa juda kuchli bo'ladi deb aytishadi. Shu rostmi? Bitta narsasi bordi. Ularda endi ko'p e'tibor beraman. Hali kichik ish deyamchi, hali mukammal qiladi-da ular. To'g'ri, ularning falsafasi bor kishilik. Juda mehnatsevar xalq. Keyin ular yo sev daromad ish olsun yo kichik ish olsun o'z kasbini juda ham sevib qiladi. Ba'zi ishlaridan hayron qolasiz. Chunki ular bir ishni boshladim, oxirgacha qiladi. Meni bir Xitoy do'stim bordi, men bir misol keltirib beray sizga. U do'stim Pekinlik bo'lgan u do'stim. Pekindan kelganda men bu yerda yer olib dehqonchilik qilaman degan. Abob, sen o'zingni u yerda yurting yaxshi emasmi desam, men bir zavod qilishim kerak dedi. Biz hayron bo'ldik, sen dehqonchilik qilib qanday zavod qilasan? Desak, qilaman dedi. 2 yil yo 3 yil o'tdi oradan. Haligi do'stimiz haqiqatan Pekinni zavod qildi. Yana bir do'stidan so'radim, u qanday qildi? Dehqonchilik qilaman deyatdi bu yerga kelib. Yer olib, u qanday qildi desam, u dediki, ko'katlarimiz bor o'zimizni. Har xil turlari bor. Shunaqa ko'katlarni ekib, shu dalani o'zida yotib, shu dalani o'zida ovqatini qilib, 3 yil shu yerda daromadiga Pekinga borib zavod qurgan bir do'stim bor. Ular juda sabrchan ham bir ishni ushlasa niyat qildimi, oxirigacha qilishni yaxshi ko'radi va qiladi ular. O'zim guvoh bo'lganman shu do'stimni shunday qilganini. Xitoyliklar darhaqiqat juda mehnatsevar xalq. Qiziq, ular qanday dam olishni xush ko'radilar? Ular birinchi bo'lib o'zini kasbiga bo'ysinadi ular. Kasbini, ishini, xizmatini qilib bo'lgandan keyin o'zini shanba yakshanba kunlik dam olishi ularda. Shanba yakshanba kunlari hamma dam olish o'rinlariga borsangiz band bo'ladi. Dam olish oromgohiga borsangiz ham band. Tog'larga borsangiz ham hammasi o'z vaqtida dam olishni ham qiladi, ishni ham qiladi. Lekin ishlash jarayonida ular dam olmaydi. Ular dam olishni ham o'z o'rniga qo'yadi, faqat o'z ishini mukammal qilib bo'lgandan keyin. Qiziq, siz esa ishdan bo'sh vaqtingizda Xitoyning qanday diqqatga sazovor joylariga borib turasiz? Odam qayerda yashasa, shu yerda muhitiga moslashadi degan gap bor. Do'konni bekitgandan keyin biz ham sirtda oshxonada ovqat yeymiz. Ularning ham g'ayritabiiy ovqatlari bor. Har xil dengiz taomlari bor. Ko'nikib ketgandirsiz. Ha, ko'nikib ketdik. Endi hammasiga ham emas, lekin o'zim yoqtirib yeydigan dengiz taomlari bor. Masalan, dengiz oti deb qo'yadi ular. Rak deydilar, sha. Dengiz oti bor, shu narsani yoqtirib yeyman. Xitoyda tabiat, go'zal tabiat joylari bor. Tog'lariga chiqib turaman. Shu tog'larida o'zimizni kaboblarni qilib yeymiz. Nanshan degan joy bor shu yerda. Ko'l bor tog'ning orasida. Bir kunda 2-3 xil faslni ko'rish mumkin. Yomg'ir bir yog'adida yana bir quyosh chiqib ketadi. Shunday joy. U ko'lni paydo bo'lish tarixi urush paytida bir qizni yaxshi ko'rgan, sevgan yori urushga ketib qaytib kelmagan bo'ladi. Urushda qurbon bo'lgan bo'ladi. U qiz shu yerda o'tirib yig'lab ko'z yoshidan shu ko'l paydo bo'lgan rivoyat bor. U ko'lni ham tepa qismidan ko'rsangiz, ko'z shaklida. Ajoyib manzaralari, tarixiy joylari ko'p bu yerda. Siz o'zbek madaniyatini Xitoyda targ'ibot qilib, turli xil xalqaro ko'rgazma va yarmarkalarning faol ishtirokchisisiz. Bu albatta ishbilarmonlar bilan hamkorlik uchun juda yaxshi imkoniyat deb o'ylayman. Ko'rgazmalar davomida qanday qiziqarli takliflar tushgan? Ko'rgazmalar davomida ko'p dizaynerlar ham keladi. Bu ko'rgazma siz aytgandek bir katta bir imkoniyat, yo'q, ushlab qolish kerak, hamkorlarni tutib qolish kerak. Demakki, shaharlardan keladi u yerga ko'rgazma uchun. Bitta siz bir shaharda faoliyat qilsangiz, o'sha shaharda odamlari keladi. Siz ko'rgazmaga qatnashgandan keyin boshqa shaharda odamlari ham keladi. Ular bilan shartnoma tuzib olsangiz, hamma shaharlarga mahsulotingizni pochta orqali yuborishingiz mumkin u yerda. O'zim taklif berganman bir voqeani sizga aytib bersam. Loyihalovchi keldi-da, seni mahsulot qarab turib juda chiroyli, go'zal. Sifat darajasi ham yuqori. Lekin buni shu sen shaxsiy chevarlar kelib osa bo'lgidek seni narsangni, osa bo'lar ekan seni narsangni. Chunki bitta ikkita marosimlar uchun tikish kerak bu kiyimlarni, bu matolarni deb menga aytdi. Keyin yo'q, unaqa emas. Boshqa uchun ham qilsa bo'ladi desam, qana kundalik hayot. Ha, kundalik hayot uchun ham qilsa bo'ladi desam, qanday qilasan buni? Kundalik hayotga kiyib bo'lmaydi buni dedi. Sen nima ishlab chiqarasan desam, u futbolka ishlab chiqarar ekan.
futbolga ishlab chiqararkan, u aytki, men dedi, futbolga ishlab chiqaraman dedi. Men dedi, bitta qalbga qo'yaman dedi. Shu 1000 ta, 2000 ta dedi, bir chiqadi dedi. Seni matoyini dedi, men 1000 ta, 2000 ta qilib chiqsam, bu marosim kiyimi har doim sotiladigan narsa emas-ku. Kundalik hayotdagi narsa har doim sotiladi. Meniki kundalik hayotdagi narsalar deb shuna degandi. Bizning ajdodlarimizda tomchi degan gul bor. Shu 1 metrdan 20 ta gul chiqadi tomchi shaklida. Shuni mana futbolkani ikki chekasiga qo'yasan. Yoki bo'lmasa orqa qismiga qo'yasan. Seni futbolkangga o'zgartirish kiritiladi bu. Yana bu atlasni yaxshi ko'rganlar voy mononi atlasi bor ekan deb turib, kundalik hayotda kiyishi ham mumkin. Desam u mendan bir 20 metrcha oldi boshida dastlabki chiqarib ko'ray bo'pti mayli. Bir 10 kun 15 kun o'tgandan keyin futbolkani o'zi bilan olib ketdi. Yaxshi chiqdi mendan mahsulot oladigan xaridorlarim yoqdi bu narsa. Endi men buni yana ham kengroq qilmoqchiman deb turib 200 metr oldi. U men degandek u ham hisoblab chiqqan 1 metrdan 20 ta gul chiqsa 1 metr atlasimizdan 10 ta futbolkaga yetadi. U arzon tushadi deb o'ylagan boshida. Shuning uchun qiziqib qilgan. Endi u boshqa matolardan ko'ra atlas qo'yilgan kiyim tez sotilgan. Keyin keldida yana oldi. Oldida yana keldida adashmasam shu 4-chi yo 5-chi marotaba kelgan vaqtida ko'proq oldi. Keyin u tomchi gul emas, boshqa gullarni ham oldi. Sen nima qilasan buncha matoni? Axir bu senga tushmadi yo desam, endi men deydi, o'zimni yanada yangitdan loyihalarimni qilyapman. Bitta gulni kesib qo'yib emas, balki mana matoyining yarim metrini yarim qismiga ishlatib yoki orqa qismiga ishlatib, qo'l qismiga ishlatib qilmoqchiman men deb shuna deb chiqardi. Hozirgi kunda shu xaridorim hozirgacha bor. Hozir bitta ko'ynak uchun 1 metr ishlatadi endi hozirgi kunda. Men 10 santimetr bilan taklif kiritganman unga. Ko'rgazmalarda raqobat yo'q siz uchun. Albatta raqobat bor. Ularda ham Xotan degan shaharda atlas chiqadi. Ular ham sifat yuqori. Ular ham o'z yuchlik alohidaligi bor. Paxtadan, ipakdan ishlanadi ularda ham. Lekin bizning atlaslarimizning gullarini turlari juda ko'p. Shuning uchun meni qo'rqmagan yerim shu. Yanada bizni hunarmandlarimizni qo'llari sog' bo'lsin, ularni mahoratlari yuqoriligi uchun gullarni ular to'xtovsiz ishlab berishadi. Har xil gullar, yangiliklar chiqib turadi. Shuning uchun doim bizni mahsulotni sevib oladi. Xitoy tilidagi eng yoqtirgan so'zingiz? Piyolan. U go'zal ma'noni bildiradi. Har bir xitoylik xaridorim do'konga kirganda, "O piyolan" deb matolarini qo'liga tutganda bir xil zavqlanaman. Xitoy tadbirkorlarining qanday xususiyatlari sizni hayratlantiradi? Ularning sijoatligi, mehnatsevarligi va ziyonni ham foyda o'rnida to'g'ri qabul qilishligi. Irim qilasizmi? Albatta. Ertalabdan to kun kech yurganigacha qilingan savdomni ishlatmayman. Muvaffaqiyatingizning siri nimada deb o'ylaysiz? Sabrda deb o'ylayman. Ishlashga kuch, g'ayratni qayerdan olasiz? Men ko'proq oilamdan yiroqda yuraman. Shuning uchun tushkunlikka tushgan vaqtimda har doim ularni oldiga yorug' yuz bilan qaytishlikda, ular meni kutayotganligini, mendan umidi kattaligini o'ylab qilayotgan ishimdan ruhlanaman. Nima borasida injiqsiz? Tartibni va pokizalikni yaxshi ko'raman. Hayotdagi shioringiz? To'xtamay yangilik yaratish. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining mehmoni yosh tadbirkor Zafar Akbarov. Har bir soha vakilini tinimsiz mehnat va yaxshi ma'nodagi ambitsiyalar muvaffaqiyatlar sari yetaklaydi. Bugungi kunda sizning ambitsiyalaringiz qanday? Bugungi kunda birinchi maqsadim hozir men chetga olib chiqib mahsulot sotyapman, eksport qilyapman, lekin o'zimizni O'zbekistonda, ya'ni Andijonda o'zbegim
milliy kiyimlarini bosh o'rnini qilmoqchiman. Hozir joy qarayapman. Keyin men yana yaqinda Dubayga ham borib keldim. Endi Dubayda ham Xitoyda yarmarkada tanishgan bir do'stim bor edi. Shuni oldiga bordim Dubayga. U ham ma'qulladi. Nimaga desiz, Dubay ham turizm shahri, sayohatchilar shahri. Bizni narsalar ko'proq odamni o'ziga jalb qiladi, qiziqish orttiradi. Ular aytdiki, menga Dubay deb yozib kelgan bo'lsang, so'mka namunalar olib borgandim. Sen dedi Burj Xalifani rasmini tushirib kelgan, Dubay deb yozib kelgan, bu yerda shunaqa mahsulotlarni oladi deb shuna dedi. Birinchi Andijonda bosh o'rnini qilib, keyingisida birinchi tarmog'i Xitoyda, ikkinchi tarmog'i Dubayda qilib, nasib bo'lsa shuni oldimga maqsad qilib turibman hozir. Sizdek shijoatli, fikr va xayoli biznes g'oyalari bilan band bo'lgan yoshlarga qanday maslahatlar bergan bo'lar edingiz? Birinchi navbatda qo'lidan keladigan o'zini qiziqishi bo'lgan kasbni qo'rqmay qilishini. Hozir mana davlatimiz tomonidan yoshlarga ko'p imkoniyatlar yaratib berilyapti. Shu taraqqiy qilayotgan vaqtimizda o'z hissalarini qo'shish uchun ularni ham yana ham shijoatli bo'lishga, sabrli bo'lishga. Hech kim tog'ni cho'qqisiga uchib chiqmaydi. Albatta pastdan chiqadi. Shuning uchun daromad oz bo'lsin yoki serdaromad bo'lsin, sevib qilishlarini shunda natijaga erishish mumkinligini tavsiya qilib qolaman. Xitoylarda bir maqola bor. Shishan hunan jipa yu xingran. Bu qiyin ish yo'q olamda ko'ngil qo'ygan odamga degan ma'noni bildiradi. Shuni o'zimga doim shior qilib yuraman. Sizning qimmatli maslahatlaringiz va amalda ko'rsatayotgan ishlaringiz yoshlarga kuch, g'ayrat, ilhom baxsh etgan bo'lsa, ajab emas. Zafarbek, kelgusi ishlaringizga ham zafarlar tilab qolamiz. Mazmunli suhbatingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz.